O'z mashina bo'ladigan narxini Vodiy xalq xizmatiga obuna, layk, komment bosganlarga nech pul qo'yib yuboradi? 1 100 000 qilib beraman. Ya, 1 100 000 qimmat. Men obunachilarimga 1 millionga qo'ydim. Siz 1 millionga mana mashina shu holatini qo'ydi mana. Xudo xohlasa ishlashlariga kafolat, holatlari vakuumli. Mana vannasi ham bor. Keyingisi Bu 1.20, bu 1.5 metrligini bu 1.20, bu 1.5 metr. 400 mingga qilib beramiz. 1 350 000 ga shahar ichiga доставка. Rayonga ham qilib beramiz. Rayonga ham mana доставка sekin. Bunisi bor mana, holatlari zo'r. 3 metr. Shkoplari, Shkop bor. joyi bor. Gaz o'rnatadigan joyini kesiladimi? Kesib o'rnatib beramiz. Ha. Mana вытяжка tushadi. Ega, holatlari. 2.45, 2 200 000 so'm qilib beramiz. 2 200 000, 2 240. 2.40 bo'ladi, 2 metr. Hammasi vakuum, holatlari zo'r. Yangicha model, momos keyingisi 2 metrli, 2 metrli. 1 800 qilib beramiz. 1 800 ga buni. Bu necha litr? 1.80, 1.600 доставка. 1.80 metr emas, turishi 1 700 ga. 1 600 mingga qilib beramiz. 1 600 ga. Buchi 2.70lik 2.70 lik. Buni 2 500 mingga доставка si. 2 400 ga ketdi, xalq maza qilsin. 2 400 mingga xohlagan размер da yasab berish xizmatlari bor. Manzil Namangan, Yashil bozor, 5 mikrorayon. Telefon raqam. 95lik 045 47 44. Mebelchi bolaga obuna bo'lganlarga bonuslar bor. Bonuslar bor.